Assalomu alaykum Video Next obunachilari. Mana bugungi sizga ajoyib bir life hack ko'rsatamiz. Ya'ni AirMouse degan, ya'ni mishkani, ya'ni pult mishka ham, Bluetoothli ham, joystickli ham, galasovi ham, klaviatura vazifasini bajaruvchi bir ajoyib bir Wi-Fi da ishlaydigan pultni sizlarga hozir oddiy kompyuterga ulashni ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Shundoq bir texnikalar chiqib ketmoqda, biz uni ketidan quvib yeta olmayapmiz do'stlar. Hozirgi bu pultimiz har qanday kompyuter, telefon, ya'ni oddiy smart boxlarni galasovi qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu pultimiz mana hozir ochib ko'rganimizdek mana ajoyib dizaynga ega. Orqa tarafda klaviatura va yon tomonlari esa har xil funksiyani bajaruvchi bir anaqani vazifani bajaruvchi pult. Ya'ni bu hozir orqa tomondagi klaviaturamiz va oldi tomonda uni ko'rinishi. Bu ko'rinishida biz xohlasak tugmani, joystickni bosib o'tib kanaldan kanalga o'tkazish yoki bo'lmasa Google'dan klaviatura orqali poisk berish. Asosiy maqsadimiz hozir bu pultni ulaymiz do'stlar. Hozir USB modemni olib tashladik va har qanday joyda USB fleshka chiqadigan joyga bu kichkinagina adapterchani tiqamiz. Bu asosan Bluetooth vazifasini bajarib turadi. Bu i ham Wi-Fi vazifasini bajarib turadi. Bunda biz pultimizni o'sha kichkinagina adapter orqali ulaymiz va tekshiramiz. Mana ko'ringlar do'stlar. Mana oddiy pultni mishka tarzida ishlatishimiz mumkin. Bunda biz moy kompyuterga kirib, D papkalarga yoki bo'lmasa video papkalarga kirib, har qanday videolarni ko'rishimiz mumkin. Prikolnada do'stlar. Oddiy pultda siz uzoqdan 2 metr nariyodan turib-turib bemalol boshqarishingiz mumkin. Ajoyib do'stlar. Mana ko'ringlar, mana xuddi o'sha pultni boshqaryapmiz. O'sha pult orqali biz syomka qilyapmiz do'stlar. Syomka va boshqaryapmiz. Oddiy papkaga kirib biz har qanday video roliklarni ko'rishimiz mumkin do'stlar. Ajoyib. Shunday texnikalar kelmoqdaki, bunda lol qolmasdan iloji yo'q. Oddiy uzoqdan turib mishkani, uzun mishkani tarzda pultni ishlatishimiz mumkin. Do'stlar, biz hozir kompyuterga uladik. Hech qanaqa driver, hech qanaqa ustanovkalarni so'rab o'tgani yo'q do'stlar. Mana ko'ringlar, biz hozir Word dasturiga kirmoqdamiz va ajoyib bo'lgan pultimizni klaviaturasini boshqarmoqdamiz do'stlar. Ajoyib bu pultlar uje arzimagan narxda turadi. Mana do'stlar, Video Next guruhi sizga ajoyib life hacklarni ko'rsatib o'tmoqda do'stlar. Bizda bunday pultlar, har xil turdagi pultlar mavjud. Biz buni mashinaga, telefonga, uyimizdagi smart televizorlarimizni smart qilishga ham moyildir do'stlar. Ha, ajoyib do'stlar. Bizning kanalimizga, Video Next kanaliga obuna bo'ling do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz do'stlar.